Milli barchamizni birlashtiruvchi tariflar. Zo'r TV telekanali hamda O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligi taqdim etadi. Barchaga oqshom xayrli bo'lsin deymiz. Zo'r TV telekanalida misli ko'rilmagan artist loyihasi va albatta bugun dastur butunlay boshqacha bo'lishiga va'da beramiz. Kutilmagan vaziyatlar, keskin qarorlar hakamlar tomonidan taqdim etilishi aniq. Shunday ekan, biz dasturni boshlashga tayyormiz. Siz-chi, tayyormisiz? Eslatib o'tamiz aziz teletomoshabinlar, dasturning bosh hamkori Uztelecom milliy operatori. Va albatta ularga o'z tashakkurimizni izhor etgan holda bugungi doimgidek hakamlar hayati bilan sizni tanishtirib o'tamiz. Bugun ular juda ham qattiq qo'l bo'lishadi, boisi nechtadir ishtirokchidan voz kechishning mavridi keldi. Tanishing. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, latofatli Yulduz Turdiyeva. Estradamızın tengi yok malikalardan biri Munisa Rizayeva. Tanqidchilik fanlari doktori, O'zbekiston hamda Qoraqalpog'iston xalq artisti Jenisbek Piyazov. O'zbekiston Respublikasi xizmat ko'rsatgan artist jozibali Milena Matmusayeva. Barchalarni ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Kayfiyat qanaqa, Yulduz opa? Kayfiyatim a'lo darajada. Avvalambor assalomu alaykum barcha-barchaga. Endi qiziqyapman. Yana nima bo'lar ekan bugun deb. Munisa. Men ular uchun juda ham hayajondaman hozir. Ular bilan birgalikda hozir mana shuna qilib o'tiraman. Sizga qiyin bo'ladi chunki chiqarib yuborsangiz ham bugun qaysidir ma'noda yuragingiz achadi. Albatta, har doimgidek. Farzandlaringizga yaqin bo'lib qolgan, ukalaringizga, singillaringizga. Jenis aka, nima tanqidlar o'ylab keldingiz bugun? Endi bilasiz-ku, menda yurak yo'q. Shuning uchun bugun bemalol keldim men. Aytsa aytdi, aytmasa aytmadi. Farqi yo'q. Lekin Jenis aka tan olish kerak, qolgan o'sha 10 talikdagi barcha ishtirokchilar o'ziga yarasha kuchli. To'g'ri, nisbiylik tushunchasi bor. Kimdir nisbatan pastroq aytishi mumkin, hayajonlanishi mumkin. Lekin menimcha rostdan ham sizlarga qiyin bo'ladi. To'g'rimi, Milena? To'g'ri. Avvalambor assalomu alaykum. Barcha ishtirokchilarga omad tilayman. Omad sizlarga yor bo'lsin. Rahmat. Biz azizlar bugun sizlarga birinchi bo'lib duet taronalarini taqdim etmoqchimiz. Duetdoshlar kimlar? Aynan 2 nafar ishtirokchi bir-birini qura tashlash yo'li bilan tanlashgan va birinchi juftlikni sizning ruxsatingiz bilan artist loyihasi markaziga taklif etamiz. Qarshi oling. Muhammadali Jo'rayev hamda Malika Hakimova. Qani ketdik. Shahlo, men seni berayin shofyor o'g'liga. Yo'q dada, demayman shofyor o'g'liga. Qo'ylarga kir bo'lsa yo'qdirar menga. Nozanan nozman, ona berkasman. Sizni yolg'izingizman, oqqu qorangizman. Nozan bi nozisan. Ya kızım mı sen? İltimas unutma. Yalnız umidim sen. Hey, no.
ko'zimga quloq sol birdan sening zardalaring keldi bo'g'zimga yo'q dada men sizni xafa qilmayman shartimga bo'lsangiz zarda qilmayman Teşekkür. Albatta kayfiyatni yüksek derecede ko'tara oldik. Buni tomoshabinlarni qarsaklaridan, hayqiriqlaridan ham sezish mumkin. Lekin hakamlar bizning fikrimizga qay darajada qo'shilishadi? Kim boshlaydi? Aka boshlaydi. Aka. Chiqarib o'rish kerak bo'lsa aka, maqtash kerak bo'lsa Munisa. Xullas, bugungi boshlanish juda ham chiroyli bo'ldi. Men rosti qo'rqayapman. Sahnadan kimnidir chiqarib olish kerak bo'lsa, birinchi bo'lib saksofonist bilan pianist chiqarib olgan bo'lardim bu yerda. Lekin Yulduz Usmonova bilan Ruslan akani qo'shig'i sizlarga idealni tushgan. Qoyil qoldim. Va ansambl bravo sizlarga ham katta rahmat. Juda chiroyli maza qilib chaldilar. Endi ikkinchi duetni kutamiz. Menimcha birinchisi endi yaxshi o'tdi. Rahmat. Rahmat. Kim? Yulduzpa. Aha, juda ham duet chiroyli bo'ldi. Hammani kayfiyat ko'tardi, adashmasam. Malikaxon juda ham chiroyli ijro qildingiz. Katta rahmat, Muhammad Ali siz ham. Rahmat. Ko'stegmasin, rahmat sizlarga. Yana shu qo'shiqni bizga eslatganingizlar uchun hammaga juda ham chiroyli, menga yoqdi. Rahmat. Milena, marhamat. İkala iştirakçı ham o'zini yo'nalishida juda ham chiroyli kuylashdi. Menga juda ham yoqdi. Xolat. Rahmat. Demak, har bir iştirakçini ustozi sanalayotgan Munisa nima deydi? Endi duet juda qanaqadir birga mos bo'ldi, deb to'g'ri tushdinglar bir-biringizga. Chunki duet kuylaganda u bilasizmi? Yoki tushasan yoki tusha olmaysan da yoki yedirasan yoki yedira olmaysan. Sizlar bugun bizga yedirdinglar bu narsani. Bizga juda ham yoqdi va o'ylaymanki, sizlar albatta duet etishingiz kerak bo'ladi. Chunki zo'r chiqdinglar bir-biriga. Xolos, rahmat. Va shu aynan shu taronani men juda ham yaxshi ko'raman, chunki men orzu qilardim. Bitta Ruslan Sharipov bilan ishlasam, Ruslan Sharipov menga ashula yozib bersa, men eng baxtli inson bo'laman deganman. Hayot shunaqa ekan. Ruslan akam yo'qlar biz bilan, lekin sizlarga katta minnatdorchilik bildirmoqchiman. Ruslan akam men ashulasini aytganingiz va tanlaganingiz uchun rahmat. Rahmat. Hakamlarni yedirgan juftlikka mana bu qarsaklar. Rahmat. Olqishlab qo'yamiz, tashakkur. Bizda ovoz berish bo'lmaydi bugun. So'nggi xulosalarni kutishimiz kerak.
Aziz tomoshabinlar, eslatib o'tamiz, bugungi dasturda duet taronalar o'zbek tilida bo'ladi va ikkinchi blogimiz, ya'ni birinchi blog duet taronalar, ikkinchi blog esa erkin mavzuda har bir ishtirokchi ajoyib ijod mahsulini bizga havola qilishlari kerak. Shunday ekan, biz davom etamiz. Navbatdagi juftlik qarshi olamiz. Husnida Abdurashidova hamda Mamanbek Jumaboyev, qani ketdik. Qarsaklar, yana bir ajoyib juftlik va ajoyib tarona nazarimda. Fikrlarga quloq tutamiz. Qani ketdik, hurmatli hakamlar? Mani etlarim jimirlab ketdi. Mani. Chiroyli taronada. Chiroyli tarona. Yig'lab yuborishim kesal qoldi. Rahmat, juda ham chiroyli ijro, juda ham to'g'ri tanlangan ashula. Bir-biriga mos tushdinglar. Qanaqadir uchib ketdik biz, ha? Boshqa samoga. O'sha davrlarga ham qaytasan. To'g'ri. Rahmat. Millilik bor-da, o'zbekona millilik. Asarda. Bu qo'shiqni eshitib bir voqea esimga tushib ketdi. 2017-yil mana birinchi Yakkaxon konsertim bo'ldi, Xalqlar do'stligi saroyidagi. O'sha konsertga men Respublika xalq artisti Farruh Karimovni chaqirdim, Zakirovni. Va menga aytdiki, sen bo'lmasang yonimda qo'shig'ini aytaman dedi.
Azgina bu sayem hürmatımız bor ekan, bizni konsertimizga kelib şu qo'shig'ini aytdi. Bu qo'shiqni o'zi asl kelib chiqish tarixi qiz bolani bir-biriga aytish qo'shig'i emas ekan. Mani bilishim bo'yicha bu Botir Zakirov og'ir ahvolda balinsada yotgan paytida Farruh Karimov o'zlari o'tirib yozgan ekan. Sen bo'lmasang yonimda kimlarning hech fayzi yo'q, Qurtvasimning bu qo'shiq albatta eng og'ir paytda yozilgan. Bugungi ijro ham juda ham chiroyli bo'ldi va o'sha ustozimiz Farruh Karimovning aytgan so'zlari meni ko'z oldimdan o'tib ketdi. Rahmat. Milena, siz qoldingiz. Nima deyishim mumkin? Molodsi. Juda chiroyli ijro. Ovozlarni timbri bir-biriga juda ham uyg'unlashgan, mutanosib. Nonalarni juda ham chiroyli chiqarib berdingiz. Rahmat sizlarga, rahmat. Rahmat. Rahmat sizlarga ham, hurmatli ishtirokchilar. Shu o'rinda bir narsani alohida e'tirof etmoqchiman, hurmatli hakamlar, teletomoshabinlar. Bugun zalda o'tirgan tomoshabinlar orasida aynan loyihani tark etganlarni ko'plab uchratish mumkin. Ular loyihaga befarq emas. Tomoshabinlarimiz qatorida o'tirib, albatta kimgadir muxlislik qilyapti, sheriklarini, do'stlarini qo'llab-quvvatlashyapti. Mana bu qarsaklar sizlarga! Nazarimda keyingi juftlik ham ajoyib tarzda tanlangan. Aynan loyihaning eng kuchli ishtirokchilari bir guruhga tasodifan jo bo'lib qolgan. Ular kimlar? Elyor Meliboyev hamda Hoji Akbar Ro'zmetov. Assalomu alaykum yangam. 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 O'zing dardim san malham bo'l. Sensiz beholman. Osmonga yetmas qo'llarim. Bemadorman. Har yonda jamoli yorni sevgi tarannum etdi. Dilim parishon bo'ldi. Ishqidaman devona jonimga ozor berdi. Xolim parishon endi. Ey sammo yulduzlaringni sochiga o'rab qo'yay. Munisaba bitta kichkina o'zgartirish kirdik. Xafa bo'lmasangiz. Sugiladim oradan yor yorone. Morda qamnaridan yor yor yorone. Sugiladim oradan yor yorone. Morda qamnaridan yor yor yorone. Qani Elyor be, o'zidan. Ustoz xafa bo'lmasmikan? Gazmonlar chayu parchayu zanjiri anjiri shinni yichinni ko'sa yo'g'oza qo'limda yalala bobo yalala gazmonlar gazmonlar chayu parchayu zanjiri anjiri shinni yichinni ko'sa yo'g'oza qo'limda yalala bobo yalala o'zlar turdi qatamiz ha assalomu alaykum yangam assalomu alaykum yangam assalomu alaykum yangam Assalomu alaykum yangam. O'zing oximsan, olamsan, eng bebahosan. Ko'nglimdagi yorimsan. Har yonda jamoli yorning sevgi tarannum etdi, dilim parishon bo'ldi. Daman devona jonimga azor ber holim parishon bo'ldi ey sammo yulduzlaringni sochingga o'rab qo'yay
molar çayı parçayı zancırı ancırı şınlıyı çınlıyı kızayı koza kolumda yalala baba yalala yarane aman aman Hazır Hayyar yar yar imen kirlin yar uynaylik Hayyar yar yar imen kirlin yar uynaylik Man sana sevgen yar imen kirlin yar uynaylik Mama man sana sevgen yar imen kirlin yar uynaylik Ey samma yıldızlarını saçınca orak Yengelerge assalamu aleyküm degen juftlik. Mana şu kulminatsiyani men kutvotdim. Tersani etarkanmi yo'qmi, o'sha tepalarini etarkanmi, boshqacha etarkanmi deb shu ey samonim. Ettinglar. Xudoga shukr, rahmat. Ashulam boshqacha chiqdi. Yangi tarzda. Mana shu qo'shig'im sizlarga mos keldi. Sizlarga podarka. Aytinglar. Rahmat. Hoji biz kitmodi to'g'risi bunaqa javobni qo'shig'imni buzibsanlar, so'kib ketsa kerak hozir degan. Kecha men sizdan uzr so'rayotgandim, ertaga yangilik qilamiz. Yo'q, yo'q, yo'q. Men qo'rqib o'tirdim hozir, nima qilishar ekan bular? Pastayna nimadir qilishadi, shok sostayaniga qo'yishadi meni. Yo'q, normal, hammasi zo'r o'tib ketdi, Xudoga shukr. Valerianka ichib oldim, lekin mashinada 5 ta valerianka ichdim. Hurmatli hakamlar, qo'shiqlar yoqmasa, mana shunaqa holatda buzilish sizlarga yoqmasa, yoningizda baklashkalar bor. Otsanglar bo'ladi. Yo, yo'qdi menga. Yo'qdi. Jelisaga. Sintezda bu sintez qilishdi, to'g'ri. Rosti meni boshim qotib qoldi, boru. Hozir yana bittasi chiqyapti-da, hozir. Mana shuni bitta oxirgi umidim bor-da, yomon aytsa kerak shular degan. Ular ham lekin kuchli-da, lekin ular ham kuchli. Hozir ikkita odam chiqarib yuborish kerak bo'lsa, biz Munis ikkalamiz chiqib ketamiz-ku bu yerda. Точно. O'zi men sezibman, bugun biz siz bilan chiqib ketamiz bu yerda, lekin ishtirokchilar emas. Bizni chiqarib yuboringlar, iltimos. Zo'rlari chiqadi, zo'rdan zo'ri chiqadi-da. Chunki bular hammasi kuchli. Men har doim aytaman shu narsani. Munisani qo'shig'ini bopladinglar. Lekin Hali ikkinchi raund bor, shuning uchun ikkinchi raunddan umidim bor. Kimdir qovunchiradi degan umiddaman. Ikkinchi raundda iloyim falishlar bo'lsin demoqchisiz-da, to'g'rimi? Ikkinchi raundda aniq-aniq qoyil qoldiramiz. Da? O'zi aslida yomon gapirib qo'yasan-da, hoji. Meni fikrimcha Hoji Akbar bilan Elyorbek chiqarib borsak bor-ku, muammodan qutulamiz lekin. Shu kerasin qutulsak bo'ldi. Olam Guliston. Gapiring. Bolalar juda ham kreativniy bunga qarashibdi. Ham yumoristichski ichida. Munisani konserti uchun bitta nomer. Men bitta narsa aytaman-da. Ayniqsa mana shu bola Hoji Akbar. Har bitta chiqishida ashulalarini o'zini aranjirovkalarini o'zi qiladi. Va albatta ideyalarini sen bergansan shu ashulaga. Men 100% bilaman. Mana shu ashulaga sen ideya qilib, sen aranjirovka qilgansan, to'g'rimi yo'qmi? To'ppa-to'g'ri. Ana. Mana sen buzgansan demoqchi bo'ldim. Babang, a? Yo'q, buzmagan. Bu bola doim izlanmoqda. Doim yengilik qidiradi, doim o'zini ustidan ishlaydi. O'sish bordek, demak. Shunaqa ekan, nimaga chiqarib yubordingiz Hoji Akbar? Yo, to'xtab tur, yuzlik kasallikka uchratdi. Shu uchun ani tepadan ey dedim-da, to'rt oldi uni pastga. Yulduz opa. Xo'p. Gapiring. Xo'p, men gapiraman. Gapirmasam bo'lmaydi deydi-ku. Xo'p, bu Munisani adashmasam ijodidagi ikkinchi tarona. Juda ham hammamizga o'sha paytda Munisa Rizayeva bo'lib tanilgan Munisa juda ham
milliylik bor, xalqona yo'l borligi uchun hech qanaqa uzr so'ramasalaringiz ham bo'lar edi, chunki juda ham bir-biriga yopishgan. Lekin bular qura tashlashganda ikkalasi haqiqatdan rostdan birga chiqib qo'ydi. Haqiqatan? Peshona ekan. Peshona. Boshqa. Yo'q, yana shunaqangi yondashishganki, har bittasi o'zini yo'nalishida qilgan. Bilasizlarmi, hurmatli hakamlar, bir sirni ochmoqchiman. Kecha aynan ishtirokchilar loyiha rejissyorlari bilan xuddi shu qo'shiq yuzasidan tortishib qolishgan. Shunaqa vaziyat bo'lganmi? Kim gapiradi? Bu qo'shiqda aytganlardan keyin to'shnaslarni chiqarib yuboradi sahnadan. Sahnani o'zidan haydaydi deganlar. Yo'q. Shu uchun hech qachon hech kim eshitmanglar. Quloq solmanglar. O'zingizlarning fikringizda doim turinglar va men aytdimmi, gapirdimmi, xohlaymanmi shu narsani qilaman. Bo'ldi, vso, tochka. Keyin orada bitta aytdik-da studiyachi yana akamizga aytdik, xullas 40 yillik bo'ldi. Orasiga papurilar olib tashlaymiz, o'zini aytamiz dedik. Keyin yo'lda ketayotganimda o'rtoqlarim eshitganda, aytay, shunda qolgansan, shu sizlar qolinglar shu yo'nalishda. Qaysir tomonda muxlislar ham mazza qiladi, jurilarga ham yangilik bo'ladi, yo'q? Mana mazza qildi. Oxiri qolish shu yo'nalishda. Rahmat. Buzmadinglar shularni. Rahmat. Muxlislar maza qilishdimi? Rahmat sizlarga. Va biz aziz teletomoshabinlar birinchi blokning so'nggi juftligini taklif etamiz. Borya Yunusov hamda Musa Moldaboyev qarshi oling. Tongacha kezali bo'g'aro ikkimiz sayragan bu bog'da tonggacha yangrasin kulgimiz oshiqlar tutar yo'rga jononiga Sevgililer, sen o sen Gönlümü o taşı sen o sen Bir basar Seyrekken Kuzdaki Kuz yaşım Sinsan Aşıklar Gül tutar Yorgan Canonken Canoniga Lopele
kimseler tongacha tongacha kesaydik bo aro ikimiz oşon Rahmat. Olqishlab qo'yamiz. Demak, hurmatli hakamlar, ajoyib qo'shiq uchun fikrlar. Bu oqshom qo'shig'ini juda ham ko'p talqinda men eshitganman. Kamoliddin O'rinbayev bilan bir konsertimizda Ziyod aka chiqib qoldi-da. Ziyod akani men juda ham ko'p ko'rardim Moskvada. O'sha konsert kuni bu oqshom qo'shig'ini aytaman dedi. Juda ham chiroyli boshlangan. Garmoniyalar, har xil nuanslar, piano fortelar va shu paytda menga bu qo'shiq yoqib qoldi va kulminatsion joyida Ziyod akani o'zlari gitara bilan bosib berdi-da. U konsertimda ham bor. Mani 18-yilda konsertimda chiqib shu qo'shiqni imini aytgan va shu qo'shiqni men boshdan oxirgacha yaxshi bilaman. Nima demoqchiman? Bugungi duet ham juda ham chiroyli bo'ldi. Boryadan bunaqa ijroni men umuman kutmagandim. Chunki Borya kelgan paytida umuman boshqa odam edi. Umuman bir haligi nima deydi, endi chiqib kelayotgan navda bo'ladi-yu, xuddi shunaqa edi. Hozir men qotib, sekin-sekin sahnaga o'rganib, uyalmasdan artistlashyapti. Artistlashyapti, beti qalinlashyapti. Musaga ham chiroyli tushibdi bu qo'shiq. Musa juda ham ko'p baland notalarni olib beraman deb harakat qildi va o'xshadi. Lekin u Yakkaxon olgan paytda bu qo'shig'ini sizga qattiqroq tushgan bo'lardi. Hozir duet smoq bo'lganligi uchun ansambl ozgina yetishmadi. Ansambl yetishgani yo'q. Shuning uchun qo'shiq ijro, muzikantlarga, barchasiga men katta rahmatimni aytaman va mana shu stolni tark etaman. O'zlaring hal qilinglar, o'zlaring pishirgan oshni o'zlaring yeyinglar. Meni bunga aralashtirmanglar, iltimos. Siz xizmat ko'rsatish doirasidan tashqaridasiz. Ha. Yo'q, o'tiray. Boshni og'ritmanglar, ertaga menga muammo bo'lib ketadi, deydi bu. Ketdim men. Ketsinmi Jeris aka? Qaytsin deganlar qarsak. Ko'rdingiz Jeris aka? Men shu yerda bo'laman, lekin shu yerda men orqasida. Haqiqatan. Zo'r, yigitlar zo'r. Rahmat. Milena. Rostini aytsam, men Boryadan umuman kutmagandim. Ovozida shu tembrida shunaqangi mayuzlik borki, odamni yuragini tub-tubiga kirib boradi ovozi. Bora kuylayotganida hattoki ko'zimga yosh qalqidi. Shunchalik dardingiz ko'pmi? Qo'shig'im yoqib tushib ketgan. Qo'shiq sizga juda ham tushgan ovozingizga, uni his qila olgansiz. Musada azgincha nima desam ekan, nokamtarlik bo'ldi. Azgincha shu ovozlarini, diapazonlarini albatta bu qo'shiq talab qiladi. Lekin duet bo'lmadi. Borya harakat qildi duet qilishiga. Lekin siz azgincha bundan chiqib qoldingiz. Lekin men sizni vokal danniylaringizni juda ham yaxshi bilaman. Qanchalik kuchliligingizni juda ham yaxshi bilaman. Lekin bu duetda menga ko'proq Borya ma'qul keldi. Tabriklayman. Xulosani loyihaning badiiy rahbari, yana fikr berib qo'ring, qiyinmas. Boshida aytdim-ku. Bepul ko'p fikringiz. Endi menga qiyin-da bularga nimadir hozir yetish, chunki men ham juda ham qiynalyapman. Uxlamayman syomkadan oldin. Nima bo'lar ekan bugun, qanaqa bo'lar ekan, kimni ketqizamiz? Shu uchun oxirida hech qachon ishtirok etmayman. O'zingizlar hal qilinglar, men siz ham ketdingiz. Men ham ketdim, ish qilib bugun Yulzapam bilan Meleni hal qilishadi. Rahmat, hurmatli artistlar.
Azizlar eslatib o'tamiz, artist loyihasining bosh hamkori Uztelecom milliy operatori. Biz esa ikkinchi bo'limga bevosita o'tishimiz mumkin va ikkinchi bo'limda duetdoshlar o'zlari xohlagan o'zbekcha yoxud xorijiy taronalarni talqin etadi. Ilk asarni eshitish uchun biz sahnamiz markaziga birinchi duetdoshlarni taklif etishga tayyormiz. Muhammadali Jo'rayev hamda Malika Hakimova. Marhamat. Живи себя! Счастливо живи себя! Счастливо живи!
Hurmatli hakemler, sizler iki kişinin mehnatiga bitta baho bermang. Yani nisbatan qaysir biri kuchliroq bo'lishi mumkin-ku. Aynan mana shu solishtirish jihatlarini yaqqol farq sezilsin deya biz duet taronalarini beryapmiz. Qaysir bittasiga ko'proq fikr bildirishingiz mumkin? Qiyin bilaman. Lekin iloji yo'q. Fikrlaringiz? Fikrlarim Wow. Munisa'da iki de wow. Madde wow wow. Abi iki de. Jensen'de. Jensen'deki üç de wow. Yok. Ya ama wow olup itmedin mi? İki yılı oşa Muslim Agamayev konkursuna katnaşken bolsa, keçikurun banket bugün. Ben oşa da bir Grand Prix aldım. Ve bankette bana şu nocturne'ni aytıp berdim de. Между мною и тобою небытия. Айтып болгандан кийин канакадыр карсек күтөсүздү. Ана şu карсек болмаган ошо пайт. Чүнки bu кошук жүдө эм агыр кошук. Bu жердеги адам менен асмандагы адамдын дуэти. Бүгүн мана şu кошукну эшитип отуруп, ана şu менин концерттеги выступлением эсимге түшүп кетти ва Koşuk cüdeyim izyalini çıktı. Bu iki ta tamamlama çırağıyla icra kılındı. Masalarını tabrikleyim. Rahmat istiyoruz. Merhamet. Muhammed Ali cüdeyim pas başladı. Pozisyonu cüdeyim pas etti. Kiyinçelik, ahırıya gelip açılışı başladıyız. Ve kana kadar duet payda buldu, ahırıya yakın. Malikayam qanaqadir boshida qovusha olmadi. Keyin bog'lanib chiroyli bo'lib ketdi. Rahmat. Men bir narsani alohida aytmoqchiman Malika gapirmoqchi edingiz nazarimda. Malikani hozir to'g'risi mazasi yo'q. Aynan betob holida mana shunday taronani ijro etdilar. To'g'rimi? No, ya ne shita, shto eto prichina. San'atkor любой nima deydi, kasal bo'lsa ham, любой vaziyatda sahnaga chiqish kerak. Chiqish kerak, bu to'g'ri, lekin imkoniyat darajasi ko'rsatib olganingiz uchun tashakkur aytmoqchimiz. Rahmat qimmatli fikrlar uchun va sizlarga ham rahmat. Katta rahmat. Olqishlab qo'yamiz. Demak azizlar, ishtirokchilar o'zlarini ixtiyoriy emas, qura tashlash yo'li bilan tanlashgan, ya'ni omadi kimga kelgan yoki kim bilandir o'sha qog'oz orqali duet aytishini bilib qolishgan va albatta mana shu holatdan ular ham qaysidir xursand, qaysidir aksincha bo'lishi mumkin, lekin uni esa sahnaga chiqqanidan keyin bilib olamiz va biz keyingi juftlikni taklif etmoqchimiz. Husnida Abdurashidova hamda Mamanbi Jumabayev. Sí, d'amor
Rahmat. Demek biz acayip raqs ustalariga minnatdorchilik izhor etgan holda hakamlarga yuzlanishimiz kerak. Ustalari boshlashsin aynan shu yo'nalishni. Marhamat. Bugungi kunda menimcha bular hozir bizga ustalar, biz emas. Bizga juda ham qiyin bo'ldi chunki hozir uje konkurs emas deb, uje konsert bo'ldi bu. Bular har bittasi o'zini yo'nalishida zo'r. Qana qilib zo'ridan zo'rini aniqlaysiz. Mazam qochyapti meni. Nima qilishni bilmayapman, nima deyishni bilmayapman. Men ularning shogirdi bo'lmanmi? Haqiqiy konsertga o'xshayaptimi? Jenis aka, ko'plab shaharlarda bo'lgansiz. Mana shunaqa bir klassik konsertlarda qanchadan chipta sotib olib kirishadi? Endi agar mana shunaqa konsert bo'ladigan bo'lsa, eng kam bilet narxi 150 euro. Yig'ib kelaman. Beringlar. Kamiga. Bering opa. Olib keling. Rahmat. Mana shunaqa bir kayfiyat beryapsizlar. Rostdan mazza qilyapsiz. Ko'rasizmi, odamlar pul to'lashga tayyor. Bu sizlarni yutug'ingizlar. Rahmat e'tiboringiz uchun. Rahmat ko'p. Qattiq quvonchdaman. Rahmat. Sizlarni yutug'ingizlar meni boyitadi hozir. Marhamat, kim gapiradi? Yilzapa. Wow! Şuna tayyorlanyapman da. Tayyorlanyapman. Bugün bir qop wow bilan kelibsiz, shuni tugatishingiz kerak. Kechadan beri bir negativ, yomon gaplar gapirib ketaman men shu ishtirokchilarga. Qattiq. Qayerda gapiray? Tushunmayapman shuni. Qattiq gapiring. Zo'r aytding, zo'r. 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 Wow! Kim? Jenisaki gapiring endi. Yo, men bu qo'shiqni 2000 boshladi. 2004-yili men qo'shiqni eshitganman. Juda ham chiroyli duet bo'pti, menga yoqdi. Umuman aytganda bu qo'shiqni eshitmaganimga ham ko'p vaqt bo'lgan ekan. Bugun eshitib, o'sha yoshligim esimga tushib ketdi va sizlarga katta rahmat. Mana shu ikkita raqqosalarni ham qo'yib xuddiki o'sha Ispaniyada ana toreadorlar yonida yurgandek bo'lib qoldik-da. Katta rahmat. Sog' bo'linglar. Rahmat sizlarga. Milena xon ne deydilar? Duetlarning ichidagi eng kuchli duet men uchun. Rahmat. Endi sekin qo'linglarni ushlab chiqib ketaveringlar. Chunki ananaga aylanyapti qo'l ushlab chiqib ketish. Biz bundan ham mazza qilishimiz mumkin chunki oldinda ikkita duet bor. Demak, qarshi oling Elyor Meliboyev hamda Hoji Akbar Ro'zmetov. Çarbağı bala, çınar balandı. Çarbağı bala, çınar balandı. Laban yarım şirin can, labaş kurtandı. Laban yarım şirin can, labaş purxande çarbağı bala çınar balande çarbağı bala çınar balande laban yaram şirin can labaş purxande لبان یارم شیرین جان لباش ترخنده رفته نگفتی من یار دارو رفته نگفتی من یار دارو در شهر کلا شیرین جان
غمخوار دارو بر شر کولا شیرین جان غمخوار دارو او شر باغی بالا چنار بلند چار باغی بالا لباش پرخنده لبان یارم شیرین جان لباش پرخنده خالا جوانی با یک میدانی خالا جوانی با یک میدانی این دنیا دورو جورن جان باید میدانی این دنیا دورو جورن جان باید میدانی اون چار باقی بالا چنار بلنده چار باقی بالا لباش پرخنده لبان یارم شیرین جان لباش پرخنده لبان یارم شیرین جان لباش پرخنده مونیسا بیت سوال بپرسمم من artist loyihasini 2 mavsumi. Tan olish kerak. 1 mavsumdan ko'ra kuchliroq bolalar nazarimda 2 mavsumga jam bo'lish kerak. To'g'rimi? To'g'ri. 100% qo'shiq. Opa, sizdan boshlaymiz. Chunki sizga yaqin qo'shiq. Kamchiliklar bor. Daler Nazarov eshitganmisizlar? O'tirib mana bir eshitsalar, sizlar faqat baqirdinglar hozir. Oxirida sokinlik bo'ldi sizlarda. O inson baqırmagan, prosta aşula etken. Boşqatdan bitta mayillik bilan azgina boshini aytib beringlar. Chalmasdan. Chorbog'i bola chinor baland. Dard bilan yurak. Chorbog'i bola ey chinor baland. Aşulaga shu kerak-da, shu kerak bu. Laboniyor. Qo'llaringizdan keladi bu narsa. Sizlar zo'r gap bo'lishi mumkin emas. Ko'z tegmasin. Sizlarga omad, zo'r yigitlar. Munisa. Hech qachon hech kimga o'xshash kerak emas. Qanaqa sezayotgan bo'lsangiz, shunaqa shularni aytinglar. Bu meni fikrim. Chunki har doim menga o'qishda shunaqa deyishardi-da. Почему ты поёшь как Уитни Хьюстон? Nimaga San Toni Braxtonga taqlid qilasan? Nimaga ulidagi ashra etasan? Qachongacha san Munisadek ashir etsang, o'shanda san kimdir bo'lasan. Daler Nazarov konsertlarini men ko'rganman, u umuman boshqa. Darvesh, albatta. Shuning uchun Hoji bilan Elyorbek ular vabshi boshqa dunyo va shu talqinda bu ashila menga yoqdi. Malatsan. Ko'rasizlar, mana shu ashulani sizlardan so'rashadi, bu ashula yana bir bor hit bo'ladi va yana menga chiqishadi. Iltimos Hoji bilan Elyorbekka gaplashib ber, mana shu ashulani et bersin deyishadi. Mana shu ashulani mashinada eshitishadi va internetda juda ham mashhur bo'ladi. Men bu narsaga ishonaman. Rahmat. Aka, nima deysiz? Tanqidlardan boshlaylik. Bu qo'shiqni eshitib menga bir esimga bir narsa tushib ketdi. Ano, 2014 yılda, 2017 yılda. Yok, yok. Bir nasıl esin geçip gitgeni, finalge komak çıkmaz ben, rastı. Bollar hamması cüdeyim, çırayla eti yaptı. Koludan kemiği digen hunarını uzuyor, karasam, yerge karabam çalıp giderdi. Tepegen karabam, tepeden asıl çiğ yaptı, pastan çiğ yaptı. Kullas, basıyorlar gelsin. Ey Rahman.
Juda ham chiroyli duet. Chiroyli kuyladinglar. Lekin Yulduz Turdiyevaning gaplariga men ham qo'shilaman. Har birta qo'shiqning o'zini tarixi bor. Uni kuylash uslubi, kuylash manera deyiladi, manerasi bor. Shunga yana ham ahamiyat bersanglar, yana ham omad sizlarniki bo'ladi. Rahmat. Rahmat. Mana bu qarsaklar sizga. Shu o'rinda esa eslatib o'tamiz. Artist loyihasining bosh hamkori UzTelecom milliy operatori. Va biz so'nggi duetdoshlarni taklif etmoqchimiz. Musa Maldabayev hamda Borya Yunusov. What about sunrise? What about rain? What about all the things that you say before you came? What about killing fields? Is there a time? What about all the things that you said we wish it mine? Did you ever stop to notice all the floor we built before? Did you ever stop to notice the whole crying it is so? Rahmat. Xo'sh. Sizlar shu ashlani tanlaganingiz u juda ham katta qadamda, u risk dedi-ku. Risk qilgandan keyin yoki undan ham zo'r qilish kerak, yoki umuman qilish kerak emas. To'g'risini aytsam, xafa bo'lmaysizlar. Bora bilan Musa umuman bir-biringizga to'g'ri kelmagansizlar. Va Musa siz ana shu sentrni umuman Boriga bermadingiz, egallab oldingiz. Sahnani bedni Bori ani manta turibdan, turibdi o'zi. Bilmayapti qayerga chiqishi, lekin bugun Bori yana bir bor menga isbotladi. Men boshidan shu Borani chiqazvoringlar degan qiz man edim-da. Har safar aytaman Bori. Lekin o'siz shunaqa darajada o'sish bor, men hozir boshladingiz-ku ichi. Как Майкл Джексон это вас, this is? Да.
mana shu ashlani so'zni shunaqa yetkazib beryapsiz, shunaqa uryapsiz, prямой uryapsiz-da yurakka. To'g'risi. Musa, bu ashla sizniki emas. Yoki bu ashlani aytganingizda u boshqacha aytish kerak, lekin Michael Jacksonning ashlasi emas. Va juda ham ko'p falsh eshitdim-da. Mani quloğimni prям urvoryapti-dek urvoryapti. Endi men bilaman, har xil tonda aytish mumkin, lekin falsh u baribir-da, plivyosh. Ketdin anu eski shaharga, eski shahardan Piterga borib kelding, Piterdan yana Toshkentga qaytding-da. Rizayeva, siz ingliz tilini ham yaxshi bilasiz. Albatta. So'zlarni talaffuzi. Yo, yaxshi. Yaxshi mi? Da, to'g'ri hammasi. To'g'ri hammasi. So'zlar to'g'ri aytildi-da. Bir-birini peribivats qilyapti, anu Musa o'zini vishivats qilyapti, bo'ta. A Bore, Bore mazza qilib anu flow bitta flowda ketyapti-da Bore. A shularni biladimi? Sizlar duet tosh emassizlar. Lekin alohida Musa vabshe men uchun zvezdochka. Har safar yirtib tashiydi chiqishlarini. Endi Bore sizda umuman shunaqa o'sish men to'g'risi. Rahmat. Rahmat. Eslatib o'tamiz hurmatli hakamlar, ishtirokchilar bir-birlarini ixtiyoriy emas, omadlari bilan topishgan desak bo'ladi. Chunki bu duetni yarim muvaffaqiyati, ya'ni 50% duet doshga bog'liq. Shunday ekan, buni ham inobatga olasiz. Peshona deyishadi-yu, Jenisaga. Endi Michael Jackson bilan birga o'qigan paytimda o'zi men qo'shiq yozib berganman, keyin o'g'irlab aytgan u meni. Duet menga yoqdi. Duet sifatida emas, har bitta xonanda o'zining solist sifatida yoqdi. Ansambl sifatida bundan oldingi qo'shig'imni men aytganman, ansambl sifatida bo'lmadi. Lekin har bitta solisti o'zini stili bo'yicha bo'ldi. Xuddi shu narsa hozirgi qo'shiqda ham, Michael Jacksonda ham shu narsa. Uni tushunsa bo'ladi, chunki menga ham masalan har doim predlagat qilishgan, xorda aytish yoki bo'lmasam har xil kvartet, kvintetlarda aytishdi, juda ham ko'p taklif qilishgan. Lekin men bittasiga ham bormaganman. Chunki men o'zim yolg'iz degan shior bor-da. Shuning uchun bu yerda ham Musa ham o'zini o'ylayapti, Bore ham o'zini o'ylayapti. Bu yerda ansambl sal ozgina chala bo'lgan, lekin mundoq umumiy olib qaraydigan bo'lsak, ikkalasi ham talant. Bo'ldi. Talant gap yo'q. Rahmat. Repetitsiya qildinglarmi o'zi? Ko'p qildinglarmi repetitsiya? Repetitsiya qilib shunaqa endi Mana mazam bo'lgan. Ko'p mazam bo'lmay qoldi. Ko'proq bora olmadim Bore bilan qilishga. Bugun ham kechasi mazam bo'lmasa ertalab zo'rg'a nima qildim-da. Bu ashlani jivo etish uchun juda katta narsa-da. U yerda tepalari bor-ku, avjlari bor-ku. Ular ulaga yetqish kerak yana. Maziz bo'lmasa qana qilib ashlani aytdinglar, men bilmayman, lekin bunaqa mazza bo'lmasdan bunaqa aytsangiz, albatta sizga 5 plus unda. Tushunarli. Yulz opa. Ikkalalari ham juda ham chiroyli ijrochi, haqiqatan ham shu Jens Beck aytgandek ansambl yo'q, lekin ikkalarda ansambl shu bitta joyda bo'ldi. Au degan joy shu. Tanlashda ham ikkalaringiz maslahatlashib, ijro qilib ko'rib, shunaqa narsa bo'ldimi? Oldi. Juda ham qiynaldik, ko'p tanladik. Chiqadigan muzika, chunki bizning diapazonimiz ham to'g'ri emas. Men shuni aytmanda, diapazon umuman spiskaga ko'rganimda qana qilib Bore Musa bilan aytadi. Ular umuman buni diapazoni vabshe boshqacha, Musaniki vabshe boshqacha. Qanaqa shuni topishar ekan bular, nima qilishar ekan? Sintez qilishar ekan deb o'yladim. To'g'risini aytsam, sintez qilishadi bular deb o'yladim. Tushuntiradi, mana jivoy instrument bilan sam o'zing yo'lingda aytyapsan, ras qanaqadir pauza, ras musiqa qanaqadir boshqa narsa. O'shanda chiroyli chiqardi deb o'ylayman. Duet. Bir narsa aytaymi? Nima esingizga tushdi aka? Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Wow, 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 deb mabizdi. Melena xon. Bugun men uchun Bore qanaqadir boshqa kitobni ochdi. Malayziyats, men siz uchun juda ham xursandman. Ya'ni siz his qildingiz yoningizda kuchli raqibingiz borligini. Shuning uchun ustingizda ishladingiz. Mana bugun biz uni mevasini ko'rib turibmiz. Aytishadi-ku, birni ko'rib fikr qil, birni ko'rib shukr qil deb. Men bugun o'zim uchun dars oldim. Shu sahnada ularni ko'rib o'zim uchun dars oldim. Kamtarlik hamisha g'olib kelar ekan. Vau! Wow.
yozib qo'yamiz bu gaplarni. Rahmat. Rahmat sizlarga, kattakon. Olqishlab qo'yamiz. Endi hakamlar Men ketsam bo'ladimi? Hamela chiqib ketsanglar bo'ladi chunki qiyin vaziyat, qiyin nuqta va biz muhokamalarga o'tamiz. Azizlar, bizda kulminatsion nuqta. Boisi bugun bir nechta ishtirokchi dasturni tark etish kerak. Keyingi dastur yarim final, undan keyingisi esa final. Artist nomiga kim loyiq bo'ladi? Buni esa yaqin orada bilib olamiz. Shu o'rinda eslatib o'tamiz, artist loyihasining bosh hamkori UzTelecom milliy operatori. Olqishlab qo'yamiz. Biz uchun ham afsuslarni taqdim etadigan holat. Chunki bundan oldingi dasturda qolgan 10 ishtirokchining barchasi qaysidir ma'noda artist nomiga munosib edi. Biz nisbiylik tushunchasini doimo nazarda tutganmiz. Shunday ekan, hozir biz birinchi bo'lib ishtirokchilarni o'zlariga yuzlanmoqchimiz. Kim? Qaysi 2 nafar ishtirokchi bugun o'zi tan olib dasturni tark etadi. Aynan vijdonan. Kim? O'zingizlar tan olinglar chiqani. Mart bo'lib. Shoshmanglar, men shunchaki fikrlaringizni so'radim xolos. Hammami? Yo'q, unaqasi ketmaydi. Mana bir oila, mana. Bu artist oilasi edi. Xo'sh, endi hakamlar sizlardan fikr bilamiz. Mani fikrim bugungi ijro, bugungi repertuar, bugungi chiqish a'lo darajada, rostdan ham juda ham bir gala konsert sifatida bo'lib o'tdi. Men prodyuserlarga ham, rejissyorga ham hammasiga aytganim, bugun hamma qolish kerak. Bugun hamma qolish kerak va keyingi turga, bo'lib finalga men so'z beraman, 4 ta ishtirokchini olib tashlayman agar kerak bo'lsa. Lekin bugungisida men hech kimni olib tasha olmayman. Afsus. Loyiha tashkilotchilari esa Jenisbek Piyazovning bu fikrlariga qo'shilishmadi va 2 nafar ishtirokchi bilan mana shu nuqtada xayrlashishga majburmiz. U kim? Munisa. Bilamiz, og'riqli. Ko'zingizdan yosh qalqib turibdi. Endi bugun haqiqatan hamma juda zo'r ijro etishdi. Kasalam endi har bitta inson kasal bo'lishi mumkin-da. Bu hayot. Masalan, men ham juda ham ko'p joylarda kasal bo'laman, lekin chiqaman, nastroyeniyam bo'lmaydi, baribir ashula aytaman. Ovozim chiqmay qoladi, baribir aytaman. Bizi jonimiz bor. Albatta hammamiz. Odamimiz. Va xayrlashish juda ham qiyin. Chunki men sizlarni juda ham yaxshi ko'raman. Bugun hamma zo'r edi. Va bitta nomerda shu Musa sal bugun yomon chiqdi, ishtirok etdi, eta olmadi. Bitta bir-ikkita joylarda so'raganimdan keyin bildik nimaga kasal dedim. Siz men uchun Musa, bilasiz, qanaqadir boshqacha dunyo, boshqacha bola. Bu bolani o'zini yo'nalishi bor, o'zini intilishi bor. Har bitta nomeri dahshat deganman-da. Lekin bugun bilmayman nimaga shunaqa bo'ldi. Biz hammamiz hozir ko'zimizda yosh, hech kim bilan xayrlashkimiz kelmayapti. Lekin finalda bitta odam qolar ekan. Shunaqa deyshta hozir bizga prodyuserlar bilan urushdik, rejissyorlar bilan. Shu uchun bugun Musa bilan xayrlashamiz. Va ikkinchi odam bu meni eng yaxshi ko'rgan ukam Bora bo'ladi.
Bora, sizga atzelni rahmat. Sizda juda ham katta o'sish bo'ldi. Sizni ko'pchilik muxlislaringiz bor, sizni yaxshi ko'rishadi, sevishadi. Menga juda ham qiyin. Tushuntira olmayman. Lekin men aytib qo'yay. Mana aytganim. Bu yerda hech kim aybdor emas. Bu yerda tamoq, odam ismalashi mumkin, ovoz bo'lib qolishi mumkin. Bu yerda ozgina nima bo'lish kerak edi o'zi aslida. Qarashish kerak edi, qarashish kerak edi. Bolalar o'zini o'ylab olish uchun yana bir qapta bitta shans berish kerak edi. Da, berish kerak edi. Biz hammamiz shu narsani gapirdik. Shans berishimiz kerak. Musa Bambichiski Boryani qaraylar nimalar qilib tashlayapti. Masalan, qana qilib hozir menga juda ham qiyin bo'yapti-da, haqiqatan qana qilib, men bilmayman, rejissyor bilan ham gaplashdik, prodyuser bilan. Xullas, aytganda o'zlaring hal qilinglar. Na iloj. Butta maylimi gapirsam? Hurmatli tomoshabinlar. Maylimi gapirsam? Mayli, bu juda ham qiyin, chunki har birta ishtirokchi juda ham iste'dodli sizlar. Bundan to'xtab qolmaydi-da sizlarni keyingi hayotingizlar, keyingi san'atdagi ijodingizlar. Bunaqa noto'g'ri tushunmaslik kerak-da bu narsani. Xatya Borega shans beringlar, iltimos bugun zo'r chiqish qildi-yu. Xatya Borega, men tan olaman bugun yomon chiqish qilganimni. Yo, men tan olaman yomon chiqish qilganimni, lekin Boryani aybiyo-da, men kela olmadim repetitsiyalarga. Hamma biladi-yu Musaning ovozi qanaqaligini, to'g'rimi? Urra! Ish qilib bizaga ruxsat berishdi. Bugun hamma qovotdi. Lekin mana qanday narsa qilamiz. Keyingi safar 4 ta odam ketadi. 2 ta emas, 4 ta odam ketadi. Sizlar bu narsani bilishingiz kerak. Biz hozir hamma qonunlarni chop tashadik. Yuzingizni yerga qaratdingiz, xudo xolisa. Rahmat katta. Sizlar bilishingiz kerak. Chiqib ketasizlarmi, chiqib ketmaysizlarmi, sizlar уже всё. Sizlar уже номер 1 ман учу артист. Вот честно, от души хамили бомбически боласызлар, хаммелар. Уже бу сизлар учун ютук. Нима болмаса ҳам қатти назар, кейинги сафар 4 таси кетади, буни тан олиш керак, билиш керак. Энди ҳамма финалга чиқа олмайди, бу қонун. Qiyin va muhokamalarga boy dastur va barcha ishtirokchilar yarim finalda qolishdi. Keyingi dasturda esa bir emas, ikki emas, 4 nafar ishtirokchi bilan birato'lasiga xayrlashishga to'g'ri keladi. Azizlar, eslatib o'tamiz, artist loyihasining asosiy hamkori UzTelecom milliy operatori. Hurmatli tomoshabinlar, eslatib o'tamiz, UzTelecomdan chiroyli mobil raqamlarga 75%gacha chegirma davom etmoqda. Bundan tashqari uy internetiga ulanishda modemga ega bo'lib, beqiyos internet trafiklariga ega bo'lishni tavsiya etamiz. Bu artist loyihasi edi. Bu qo'limdagi esa mikrofon, ovozni jozibasi, artistlik qobiliyatini ko'rsatishi esa har bir insonni o'ziga havola. Yana artist loyihasida ko'rishguncha omon bo'ling. Yangi O'zbekiston uchun yangi tariflar. UzTelecom milliy operator.